Mana kızınızın kılgan işi. Kişkirin ama abatkama deşki adam kila dip nihat koy palovga desem koyganda teylep ketip kılgan. Körüyorsan. Mana endi bunu ay bir yuvish uchun boshqa nihat qo'yib turibdi. Shu mumkinmi shu? Kim qo'yadi mana shunday irishni shunday qilib turishga? Ashqanda dittinni ko'rsangiz o'zingiz bilasiz qanday ahvoldaligini. Tilkining iyasi dit quygandan battar bo'lib yotdi. Mana qizingizning ahvoli. Bir ahvol. Ashxonaga ega yana bu xonim. Mana piyoz, sholg'om, hamma narsasi ancha yarim topib chiqqan hidlayman. Nima hidlasa hidlab jetta. Yana menga qizim unday, qizim bunday. Qizingizni oppoq qiladi. Mana shu shuni men dirsin kirib qolib chiqarib bersam-ku, sharmanda bo'lib qanday holatga bola o'stirganingizni o'zingiz bilasiz. Mening orqamdan yana bir sirv gapni gapirib, sasi birib. Ramazon ham qolmagan, Gulshan ham qolmagan, Manzura ham qolmagan. Mening bolalarim gapirguncha o'zingizni qizingizni to'g'rilabam. O'zim bor deb har nimani samirdab sasib o'rman o'tib.